Sizlarga bir voqeani aytib bermoqchiman. Bu voqea qaysidir qishloqda sodir bo'lgan ekan. Bir qiz bilan yigit bir-birlariga ko'ngil qo'yishib, umrlarining oxirigacha birga bo'lishga ahd paymon qilishdi. Shu orada yigit shaharga o'qishga bormoqchiligini hamda xonanda bo'lib elga xizmat qilish orzusi borligini qizga aytibdi. Qiz ham bunga rozi bo'libdi. Yigit: "Sevgilim, men o'qishni bitirib kelgach, biz albatta birga bo'lamiz. Katta to'y tomosha qilib turmush quramiz. Biz baxtli bo'lamiz" debdi. Qiz ham yigitning bu gaplariga ha deya javob berdi. Yigit shaharga ketgandan so'ng oradan bir muncha vaqt o'tib, qizning uyiga ko'p joylardan sovchilar kela boshladi. Qiz kelgan sovchilarga rad javobini beribdi. Lekin sovchilarning ichidan bir boy yigitga turmushga chiqishga rozilik beribdi. Taqdirning taqozosini qarangki, kuyovning otasi kelin bo'layotgan qizning ahd paymon qilgan yigitining yoniga borib, shu to'yda qo'shiq aytib berishini iltimos qilibdi. Yigit ham bo'lib o'tgan voqealardan bexabar, "Xo'p bo'ladi, xizmat qilib beraman" deb rozi bo'libdi. To'y boshlanibdi. Karnay surnaylar chalinib, kelinni yor-yorlar sadosi ostida to'yxonaga olib kelishdi. Shunda yigit ne ko'z bilan ko'rsinki, sevgan yori kelin bo'lib kirib kelayotganmish. Qizning ko'zi ham yigitga tushibdi-yu, nigohlar bir lahza qotib qolibdi. Yigitning ko'ziga dunyo qorong'ulashgandek tuyulib, ko'zlarida yosh ila shu qo'shiqni boshlabdi. Yurman nomus bilan or bilan, yurak to'la armon bilan zor bilan, zor titragan qo'limdagi tor bilan, kuyar bo'lsam kuydim ko'ngil to'yida, o'zim hofiz sevgan yorim to'yida, o'zim hofiz sevgan yorim to'yida. Ko'ngil ichra go'yo gavhar topgandim, topgunimcha ortidan zor chotgandim. Yillar hijron azobini totgandim, shirin hislar qoldi anhor bo'yida, o'zim hofiz sevgan yorim to'yida, o'zim hofiz sevgan yorim to'yida. Oy yuz yor yig'latding-ku zor zor bevafo, oy yuz yor yig'latding-ku zor zor aynab meni xor xor dildor. Dilim vayron vayron ko'ngil koshonim, torim yig'lar yig'lar sevgim nishonim. Taqdir ekan na qilay shu peshonim, yolg'iz qolsam nahot hijron o'yida, o'zim hofiz sevgan yorim to'yida, o'zim hofiz sevgan yorim to'yida. Ko'ksim hanjar tilsa barvaqt qilmasdim, biz g'aribdan yor kechganim bilmasdim. Bilganimda zar sochsalar kelmasdim, tilo uzuk yaltiraydi qo'lida, o'zim hofiz sevgan yorim to'yida, o'zim hofiz sevgan yorim to'yida. Oy yuz yor yig'latding-ku zor zor
bevafo oy yuz yor, yig'latding-ku zor zor aylab meni.